Ancadan beri tuning centrida ketayotgan ish jarayoni bilan sizlarni tanishtirmagan edim. Mana hozir kursda o'tib ketamiz. Shu Equinox keramika polirovkalarga kelgan, oblitsovkalarga setka, LED ksenon, Chevrolet Trailblazer, oblitsovka setka, LED ksenon, shum izolyatsiya bo'lgan, karbonovka akvaprintlar bo'lgan. I oto tutaj jest Malibu, kapot bronipulionka. Tanirowka dla Klingian. Hyundai Santa Fe, bumper larga, bronipulionka, kapot igiem, bronipulionka. Dwa fara larga, bronipulionka. Trailblazer mzege. Ojna larna. Horajt romze, ma bu czastyna. Buzy, hama na sasy bitkenady. Szumka, aquaprint, rulna anatomia. Podegrab sidenya da qilingan bunga. Cobalt shum izolyatsiya ketyapti, Nexia 2 shum izolyatsiyadan pachti tugab qoldi. Bu Cobalt ham pachti yig'ilyapti. Bu yerda trekerga Malibu 2 bar ustanovka qilinyapti. Ish protsessorini istoriyada qo'ygan edim. Hozir yana bir marta ko'rsatib o'tib ketamiz. Ko'ryapsizlar, qanaqa bizzazor, akkuratni bo'ladi. Va yana bitta yengillik aytmoqchiman sizlarga. Hyundai Creta'ga temirli obveslar kelgan yangi. Buni ham upakovka qilgan yechganimizdan keyin sizlarga qisqacha abzor qilib ko'rsataman.